yaratilish qissasi olloh taolo bilan farishtalar orasida bo'lib o'tgan quyidagi so'zlashuvdan boshlanadi alloh taolo arsh atrofidagi farishtalarga odam va uning zurriyotini yer yuziga o'zidan xalifa qilib tarqatishini va ular yer yuzida saltanat egasi bo'lajaklarini bayon qildi farishtalar bu xabarni eshitib taajjublandilar chunki yer yuzida ollohning xalifasi bo'lajak kimsalar samoviy farishtalar kabi o'zaro mehr oqibatli va pokiza yashay olmasliklari aniq edi farishtalar o'z robbilari hikmatidan taajjubga tushdilar va parvardigorga yuzlanib dedilar parvardigor yer yuzida turli gunoh ishlarni qilib fisqu fasodni avj oldiradigan bir birini qonini to'kadigan insonlarni yaratasan bizlar sening barcha sifatlaringni poklab yod etayapmiz seni nomingni yuksaklarga ko'tarib senga shukronalar aytmoqdamizku maloikalar bu bilan yer yuzida halifa bo'lajak insonlardan o'zlarini afzal va halifalikka munosib ekanligini namoyon qilmoqchi bo'ldilar olloh taolo farishtalarga odam atoni yaratishdagi hikmatu sir asrorlardan bexabar ekanliklarini va ular hali ko'p narsalarni bilmasligini ta'kidladi alloh taolo odam atoni yaratgach yer yuzidagi bor ne'matlardan bahramand bo'lish uchun odamga halol qilingan narsalarning nomlarini vujudga kelish tarixi va fazilatlarini o'rgatdi so'ngra maloyikalar kamsitgan va ilmu ma'rifatda o'zlarini undan afzal deb bilgan odam atoning ilmi farishtalardan ko'ra ziyoda ekanligini o'z ko'zlari bilan ko'rishlarini iroda qildi alloh subhanahu va taolo farishtalarga yuzlanib agarda də o'zlaringiz o'ylaganingizdek yer yuzida mendan xalifa bo'lishlikka odamdan ko'ra haqliroq bo'lsangizlar ushbu ne'matlarning nomlarini va fazilatlarini birma bir aytinglarchi dedi maloikalar javob berishga ojiz qoldilar va o'z robbilariga uzr aytishdi ey robbimiz bizlar seni ulug'ligingni pok nomingni yod eturmiz sening irodangga e'tirozimiz yo'q chunki bizlarda o'zing o'rgatgandan ziyoda ilm yo'q sen har bir narsani bilguvchi va barcha qilayotgan ishingni hikmatini anglaguvchi zotsan shunda olloh taolo odam atoga xitob qilib ey odam lamen ulardan so'ragan narsalarimning xabarini yetkazgin dedi odam parvardigor qanday o'rgatgan bo'lsa shunday javob qaytardi odamni o'zlaridan afzalligiga iqror bo'lishgach olloh taolo maloikalariga xitob qildi men sizlarga osmonu yerdagi barcha narsalarni sizlarni oshkora so'zlaringizu qalbingizdagi maxfiy saqlab yurgan fikrlaringizning hammasini bilurman deb aytmaganmidim bu paytda odam balchiqqa o'xshash qora loydan inson shaklida yaratilib bir necha jarayonlardan o'tib qurigan olloh unga o'z ruhidan jon ato etgandiu qonu go'shtdan iborat o'z xohishicha harakatlana oladigan fikrlash qobiliyatiga ega bo'lgan insonga aylangandi farishtalar bilan yuqoridagi tarzda savol javob bo'lib o'tgach olloh taolo farishtalarni odam atoni hurmatlab unga bosh egib sajda qilishlikka buyurdi bu sajda ollohga qilinadigan ibodat va sig'inishdagi sajdadan tamoman farqli edi chunki ibodatdagi sajda yolg'iz ollohning o'zigagina qilinur olloh taoloning amriga binoan barcha farishtalar odam atoni hurmati uchun unga ta'zim bajo keltirib sajda qildilar ammo iblis alayhi alayhilana kibru havoga berilib sarkashlik qildi sajda qilishdan bosh tortdi alloh taolo barcha narsalarni o'zi bilib tursa ham iblisdan odamga nima uchun sajda qilmaganligining sababini so'radi ey iblis men o'z qudratim bilan yaratgan kimsaga sajda qilmasliginga sabab nima sen shunchalar kibrlik bo'lib qoldingmi yoki yuqori darajaga erishganlardanmisan dedi iblis aytdi ha men undan ko'ra afzalroqman chunki meni o'tdan yaratding uni esa loydan yaratgansan olloh taolo iblisning bu kibru havosidan g'azablanib sen jannatdan chiq sen u yerdan haydalding to qiyomatgacha senga mening la'natim bo'lsin dedi shu tariqa iblis mutakabbirligi va sarkashligi tufayli odamga hurmat yuzasidan sajda qilishdan bosh tortib jannatdan iblis bu bilan kifoyalanmadi u haq subhanahu va taolodan to qiyomatga qadar hayot kechirishiga izn so'rab yolvordi Alloh o'zining mehr muruvvatli sifatiga ko'ra uning iltimosini qabul qildi iblis yana sarkashlik yo'lini tutdi va dedi parvardigoroh sen meni oxiratda xor bo'lguvchilar qatorida bo'lishimga hukm qilganing sababli men qasam ichib aytamanki to qiyomatgacha odam farzandlarini zalolatga boshlashga bor kuchimni sarflayman ularni sening to'g'ri yo'lingdan adashtiraman doimo kuzatib yuraman va ozgina g'ofillik zaiflik sezishim bilanoq sening haq yo'lingdan adashtirib fasod ishlarga boshlayman natijada ularning aksariyat ko'pchiligini senga shukur aytmaydigan bandalarga aylantiraman alloh iblisning bu xiyonatini ham o'zi iroda qilgan hikmati ilohiy sababidan qabul qilib iblisga qarata bunday xitob qildi sen xorlangan mening rahmatimdan holingda jannatdan chiqib yo'qolgin qasamyod qilurmanki odam farzandidan kimki senga ergashib fasod ishlarni qilsa seni ham ularni ham barcha barchangizni jahannamga solurman iblisni jannatdan quvib odamning yolg'iz o'zi jannatda qolgach unga ham suhbat bo'lishi uchun olloh taolo odamni chuqur uyquga g'arq qilib uning chap qovurg'alaridan birini oldi va havvoni yaratdi kesib olingan qovurg'a o'rniga esa qaytadan go'sht paydo qildi odam ato uyg'onib yonida o'tirgan ayolga ko'zi tushdi va undan sen kimsan deb so'radi ayol men havvoman dedi odam yana so'radi seni olloh nima uchun yaratdi havvo bunga javoban men bilan sukunatda qolib orom olishing uchun dedi taolo shu tariqa havvoni yaratgach uni odamning jufti haloli qilib jannatda qoldirdi ularga jannatdagi mavjud bo'lgan barcha ne'matlardan yeyishlikka ruxsat berdi faqatgina bir daraxtga yaqin bormasliklarini va uning mevasidan iste'mol qilmasliklarini buyurdi mabodo ular bu amriga xilof ish qilib uning mevasidan yeb qo'yishsa u holda itoatsizliklari uchun o'zlariga zulm qilib munosib jazoga gerfdor bo'lishlarini ularga qutirdi bu so'zlarni eshitib turgan iblis benihoya suyundi chunki ollohning odam va havvoni ma'lum daraxtning mevasidan yemangizlar deb aytgan uidi iblisga qo'l kelardi odam va havvoni yo'ldan ozdirib xudoning amriga xilof ish qilishlariga undash uchun unga bahona topilgan edi shu daqiqadan boshlab iblis odam va havvoni yo'ldan ozdirish payiga tushdi ularni turli yolg'on so'zlar bilan alday boshladi nima qilsa ham olloh man qilgan daraxt mevasidan odam va havvoga yedirish kerak edi iste'mol qilishsa ularning avratlari ochilib jannatdan quvilishini iblis juda yaxshi bilar edi u odam va havvoga yaqinlashib alloh sizlarni bu daraxt mevasidan iste'mol qilishingizdan qaytarishining sababini bilasizlarmi deb so'radi ular sukut saqlagach yana so'zida davom etdi agar undan yesangiz farishtaga aylanasizlar va turli ne'matlarga boy bo'lgan bu jannatda abadiy qolasizlar alloh esa bu hikmatni sizlarga ravo ko'rmoqchi emas odam va havvodagi ishonchsizlikni ko'rgach men sizlarga sodiq do'stman deya qasamyod qildi odam va havvo iblis o'zlarining ashaddiy dushmani ekanligini unutishib fitna tuzog'iga ilindilar olloh man etgan daraxt mevasini iste'mol qilishdi meva tamini totishlari bilanoq ikkovlarining ham avrati ochilib qoldi ilgari ular bir pır birlarini bunday holatda hech ko'rmagan edilar shu bois uyalganlaridan darhol daraxt barglaridan olib avratlarini bekita boshlashdi har bir ishdan ogoh parvardgor ularning bu gunohlariga ta'na qilib axir men sizlarni bu daraxt mevasini iste'mol qilishdan qaytarib shayton layin sizlarning ashaddiy dushmaningiz ekanligidan xabardor qilgan edimku nega odam <imitation> va havvo alloh taoloning o'gitiga qarshi borib ana shu tariqa ulkan gunohga qo'l urdilar o'z xatolarini tushunib pushaymonda parvardigorga yolbora boshlashdi ey parvardigor bizlar senga masiyat etib sening amringga xilof ish qildik o'zimizga o'zimiz zulm etdik endi sen bizlarni mag'firat qilgin agarda gunohlarimizni kechirib shafqat etmasang bizlar ko'p zarar ko'rguvchilardan bo'lib qolamizku qo. ammo ular jannatdan chiqarildilar parvardigor ularga odam farzandlari doimo o'zaro adovatda bo'lishini ular o'z ajallari yetgunga qadar ma'lum vaqt yashab yer yuzini obod qilishib undan foydalanishlarini olloh doimo ularga haq yo'lni ko'rsatib turishini kimki ollohning to'g'ri yo'lidan yursa dunyoda gunoh ishlarga qo'l urmay baxtiyor yashab o'tishi xabarini ayt barchangiz tushungizlar jannatdan bir birlaringizga dushmanlik qilursizlar sizlar ma'lum vaqt ajalingiz yetgunicha yer yuzini makon qilib undan foydalanursizlar sizlar yer yuzida hayot kechirursizlar va Piyamat, bulgeç, yer yuzida vafot etursizlar qiyomat bo'lgach yer ostidan qayta tiriltirib chiqarilursizlar odam ato qissasidan mutakkab oqibati nima bilan tugashi bizlarga yaxshi ma'lum bo'ldi dunyo yaratilibdiki takabburlik hech kimga xayrli amal keltirgan emas aksincha insonlar kamtarlik xushmuomalalik kabi yaxshi amallar bilan kamolatga erishib kelyaptilar payg'ambarimiz muhammad alayhissalom bu xususda kimiki olloh uchun o'zini kamtarona tutsa uning martabasini olloh yuqori qilur kimiki takabburlik qilsa olloh uni xor etur deya bashorat qilganlar payg'ambarimiz kibrning ma'nosini yana bunday bayon etganlar kibr bu haqiqatni tinglamay uni rad etish odamlarning qadrlarini pasaytirib ularni ayblashdir zikr etilgan hadisi shariflardan ko'rinib turibdiki kibr egasi o'zicha yer yuzida de ilohlik darajasida de bo'lishni orzu qilguvchi kimsadir